Assalamu alaikum wa rahmatullah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alloh taologa hamdu sanolar bo'lsin va payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovatlar bo'lsin va alhamdulillah sallallohu alayhi va sallam. Qachonki biz payg'ambarimizga Muhammad sallallohu alayhi va sallam desak, kim eshitsa sallallohu alayhi va sallam deylar. Chunki payg'ambarimizga farishtalar hamma salovat aytadi. Qachon biz ham eshitsak va sizlar eshitsalaring qaysi domlalar agar payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam desa eshitsalaring sallallohu alayhi va sallam deylar. Sizlar ham sallallohu alayhi va sallam deylar. Payg'ambarimizga qancha biz salovat aytsak shuncha kam. Alhamdulillah. Kelar endi bugungi mavzuyimga o'tsam. Ka'ba Alloh taoloning bayti. Allohu akbar. Allohu akbar. Subhanalloh. Bayti latiq. Mana hozir haj mavsumi kirib keldi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Millionga yaqin hojilar inshaalloh Alloh taoloning baytida bo'ladi. Alhamdulillah. Har bitta musulmonni Alloh taolo baytiga yetkazsin. Amin, amin ya robbil alamin. Meni bugungi gapiradigan gapim bu Baytulloh. Agar kim tushida Baytullohni ko'rsa nima bo'ladi? Subhanalloh, subhanalloh. Olimlar aytadiki, olimlar va qolul ulama. Agar kim Baytullohni tushida ko'rsa, buni hukmi nima? Buni hukmi o'sha musulmon kishi tushida Baytullohni ko'rsa, buni dalolati, dalillikki Alloh taoloni yaxshi ko'rishligi, islomga muhabbati, Baytullohga muhabbati, yaxshilikni ko'p qilgan inson mana shu tushda Alloh taolo tarafdan ko'radi. Va yana olimlar aytadiki, agar kim Baytullohni ko'rsa va inshaalloh hajam qiladi va umra hajga ham keladigan inshaalloh. Lekin bu qachonki muhabbati bo'lsa. Lekin men bilaman, shu O'rta Osiyoning odamlari, o'zbekim, tojikim, qirg'izim, qozog'im, ya'ni bular subhanalloh Baytullohga shunday kelishni yaxshi ko'radiki, subhanalloh, ya'ni Alloh taolo sizlarga yetkazsin. Tushlaringda ko'ringlar va o'nglaringda borishligi nasib etsin. Alhamdulillah. Yaxshi tush ko'rish Alloh taolo tarafdan. Subhanalloh. Hatto olimlar aytadiki, yaxshi tush ko'rsang, hammaga aytmagin deydi. Hattoki agar aytsang, men tushimda Baytullohni ko'rdim, haj qildim desalaring, odamlar hattoki tushlarga hasad qilar ekan. Hasad. Yomon tush ko'rsalaring, hech kimga aytmanglar. Yomon tush ko'rsalaring, 3 marta chap tarafga tuflab, yomonam tush ko'rgan bo'lsalaring, o'sha tushda oldini olish uchun tahorat qilib 2 rakat namoz o'qinglar. Hech kimga aytmanglar. Agar yaxshi tush ko'rsalaring, kim dushman, kim do'st hech kim bilmaydi. Masalan, men tushimda mashina oldim, uy oldim. Salaring hasadkashlar ko'p. Baytullohni ko'rsalaring, kimlar hasad qiladi, kimlar mashalloh, kimlar tabarakalloh deydi. O'shaning uchun men aytamanki, har bitta akamga va ukamga va opamga va singillarimga Baytullohga borishlik nasib etsin. Baytullohni subhanalloh Alloh taoloning baytida sizlarga ibodat qilishlik nasib etsin. Har bitta musulmonga kimda agar qalbi uxlayotgan bo'lsa ochilsin. Baytullohga borishlik nasib etsin. Amin ya robbil alamin. Mana kecha
15-ci Zülqədədə Baytullahda hicabını 3 metr tepəyə qötərib qoyuşdu. Mən sizlərə aytdıqan idim, nə üçün 3 metr tepəyə qötərib qoyuşadı? Yəni xocilər köpəyildi və xocilər barışadı. Hər bir ehtiyotdan Kəbəni hicabını qötərib qoyuşadı. Nə üçün xocilər kesib getməsin? Yəni subhanu hər nərsədən də Vəlhamdülillah. Subhanallah. Mən sizlərə qapırğan sanım Baytullahqa getdim kəlyapdı. İnşallah mana şu rolikimni görənlər 2 rakat namaz oxuyurlar. Allah Taala'dan sorayırlar ki, Allah Taala sizlərdə ham Baytullahqa yetkazdirsin və ata-onalarınız ham yaqında ata-onaların Baytullahqa ketadi. İnşallah hocilarımız hassasla ketişte başladı. Ve hammaga Allah Taala'nın beytiga borishlik nasip etsin. Talbiya aytishlik nasip etsin. Labbayk Allahumma labbayk. Labbayk la sharika lak labbayk. Innal hamda wal ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Har bitta musulmonga mana shu talbiyani aytib, ihromni kiyib, talbiya aytib Allah Taala'nın beytiga borishlik nasip etsin. Hurmat bilan Baxtiyor Mukarramxon o'g'li. Assalamu alaykum va rahmatulloh fi amanillah. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح لا